birinci meselengiz, internette ham meni eshitayotganlar bo'lsa, eshitgan. Meni ham o'zimda ba'zida nafas yetmay qoladi o'zim. Qanaqadir nafasni erta qo'yib yuborgan bo'lamiz, qanaqadir uni ma'nosiga berilayotgan bo'lamiz. Nimadir bo'ladi. Eshitgan bo'lsangiz, men ham o'sha joyda to'xtagan paytimda g'ayril mag'dubi alayhim valadollina ketaveraman. Ya'ni bu kishining savoli, imom akalar, noib imom namoz o'qib turgan paytlarida Fatiha suresinin en ahirge ayeti, 7. ayet bulup, o şundan ibaret. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Değilse bu bitti ayet. Şimdi şunu, İmam Hafsan Asım'da, İmam Hafsan Asım'dan kıgan rivayetlerde bir ayette okuyumuzda ve o joyga qarasangiz Abdurrahmoniy Qur'onlarimizda ham ve bu madaniy Qur'onlarda ham orasiga belib qo'yilmagan. Ya'ni shu yerda to'xtab bemalol ketaversa bo'ladi degan. İlla bu zarurat holatida biz nima deyapmiz? Siz o'qiganingiz ham joiz deyapmiz. Ya'ni sirotol lazina an'amta alayhim. Turdum, nafas oldim. Yangi nafasda, yangi o'qishda oyatni o'rtasidan g'ayril mag'dubi alayhim valadollin deydigan bo'lsam bu joiz. Lekin afzali nima? Birinchida o'qiganimdek bir nafasda to'liq o'qish kerak. Nega? Agar g'ayri deb boshlaydigan bo'lsak, bu yoqdagi somiylardan savol bo'ladi. Ana u g'ayrini omili qani? Ya'ni g'ayrini g'ayri qilgan, kasrani kasra qilgan kuch qayoqda, uni qaysiga bog'layman degan savol bo'ladi. O'sha savol bo'lmasligi uchun eshituvchilarga, somiylarga bu yerda o'sha Hafsan Osim qiroatda ko'rsatilgani kabi mohir bo'lib, chuqur nafasli bo'lib, bitta o'qigan albatta eng to'g'risi, eng afzali bo'ladi. Sizni, meni ba'zida o'qigan qiroatlarim ham Allohning inshaalloh nazarida qabuldir, chunki bu yerda zarurat holatdan o'qidik, chunki nafasimiz ortig'i yetmadi. Nafasimiz yetmedi diye yana çukur nafas alıp aynı senemede imam adamlarga bunday malamatlı kılıçlık nima kılıçlık? Kavumga bu melal kavum boladı. Arkada turgan kavum melalini tekrar tekrar okursa ta nefesimi alıp okuyman deydigan bo'lsa. Demek bunu nima deymiz? Yecuz bir darura. Yoki yecuz bir darura deymiz. Bunda o'qib qo'yilgan adamlarga zarurat o'qiganligini hisobga olib bu yoqdagilar malamat qilmash kerak. Malamat kılıçlığı hakkı yok. Bu birinciden aittik. İkinciden bazı kıraatlarda, mesela o şeylerden Nafi kıraatı, İmam Nafi'nin her ikkala ravileri, Kalun ve Varş'ta, bu alakıda ayet kılıngan. Nema deydi? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Bu oldu, ayet tüket. Onlarda 8 ayet mi diyemek? Hemen kurralarda 7 ayet. Fakat tepedeki olan işte fark var. Düşünürler mi? To'xtadi imom Varshdagi masalan holat imom Nafiyni raviysi ikkinchisi yoki qolun keyin yangi nafasda bemalol ketaveradi chunki u yerda oyat tugadi. Oyat tugagandan keyin o'sha yerda oyat boshlandi deb turin. Bu yerda endi buni omili qayoqda edi deyilmaydi. Oyat tugalganda bu yangi oyat o'rinda sunnatda shuki yangi oyatda yangi nafasda boshlanadi. O'sha masallarga ko'ra buni nima qilsak bo'lar ekan? Ham o'sha aslida ulatib o'qishlik kerak bo'lsa, nafasimiz kesilib, nafasimiz siqilib qolgan bir o'rinda o'qishligimiz joiz ekan.